Maktab sovchilikka kelding. Yo, yaxshi-yu. Uyda ayolim yo'q edi ya, opalar. Anaqa urib qo'ymaysizmi? Yana ozgina burilsa urib qo'yaman. Xullas, anaqa kuyov bo'lmish manman. Sevgidan kuygan chiya bo'ri. Odam bo'lib keldik, odam bo'laveraylik, ya. Hoy, Xullas, sizda bir gul bor ekan. Bizda bitta bulbul bor. Ammo shu gapingga menda ham tushib qoldi. Kechani o'g'lingiz qotil. Jigar, uni premyera qilamiz-u. Voy, premyera qilar ekanmiz. Uka, shu mahoratingga shunaqa haqorat keldi-yu. Yigit chiya bo'ri bo'ladi, yonidagilari hasharot bo'ladi, qiz otasi bermaydi. Chiya bo'ri siqilib qoladi, o'zini o'ldirmoqchi bo'ladi. Tayson asabga tegadi, chiya bo'ri qolgan tishini ham urib to'kadi.